Qishki ta'tilni Maroq bilan chet ellarda o'tkazayotgan taniqlilarimizni ushbu video lavhamiz orqali sizlarga tanishtiramiz. Demak, xonanda Shahzoda ta'tilni Dubayda o'tkazmoqda. U o'zining Instagramdagi sahifasi orqali xordiqdagi suratlari va videolari bilan bo'lishmoqda. Nilufar Usmonova. Shahzodaning yaqin dugonasi xonanda Nilufar Usmonova ham Dubayda yangi yil ta'tilida. U ham dugonasi bilan ijtimoiy tarmoqqa ta'til suratlarini joylagan. Munisa Rizayeva qishki ta'til uchun Amerika Qo'shma Shtatlariga uchib ketgan. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Rashid Xoliqov ham oilasi bilan chet el sayohatiga jo'nab ketgan. U rafiqasi va farzandlari bilan Turkiyada dam olmoqda. Xonanda Jahongir Otajonov Moskva shahrida. Xonanda Dineyra ham qishki ta'tilda Rossiyaga yo'l olgan. U go'zal Moskva shahrida tushgan suratlari bilan bo'lishmoqda. Ozoda Nursaidova ham qishki ta'tilni Turkiyada o'tkazmoqda. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.